Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Qidiryapmiz uni. Hozircha hech qanaqa xabar yo'q. Siz Nuraga yaxshilab qarab turing. Xo'p. Davron, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimiz. Xush kelibsizlar. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bolam o'g'irlab ketishdi. O'g'irlashganiga ishonching komilmi? Ha. Qancha bo'ldi o'zi? 2 hafta. Biror kim qo'ng'iroq qildimi? Yo'q. Ichki ishlarga xabar qildingmi? Xabar berdim. Lekin hozircha ulardan hech qanday yangilik bo'lmadi. Shuning uchun o'zim qidirayapman. Kasalxonalarga ham bordim. Hatto o'likxonalarga ham kirdim. Hech qayerda yo'q. Biron kimdan gumoning bormi? Bahrom akadan gumon qilgandim. Lekin bu ish ular qilmagan ekan. Ular. Otib qo'yibsan deb eshitdim. Rostmi? Ha. Chatoq bo'pti-ku. O'zi yaxshimi? Jahl ustida oyog'i yotgandi. Hozircha yaxshi. İş bo'yicha mi? Boshqa narsami? Biron kim bilan janjallashgan joying yo'qmidi? Ish masalasida mas'ul. Lekin bir odam o'g'lini urib qo'ygandi. Kim? G'ayrat boy. G'ayrat boy. G'ayratni juda yaxshi bilaman. O'ziga yarasha yaramaskin odam. Lekin bu darajaga u manimcha bormaydi. Bilmasam, boshqa hech kimdan gumonim yo'q. Qanaqadir yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. O'zim ham surishtirishni boshlayman. Qo'ng'iroq qilsang bo'ldi. Bari, xudo xohlasa, albatta topiladi. Rahmat. Sog' bo'l. Mayli. Mayli, sog' bo'ling. Alo. Mayli, hozir o'zim qo'ng'iroq qilaman.
Rashid. Tushundim. Ishni boshlaymi? Bolaning ahvolini ko'ryapsan. Yordam bermasak bo'lmaydi. Hoziroq ishga kirishur, xo'pmi? Bo'ldi, xo'p. Oyjon. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, rahmat. Ancha ishlarim ko'payib qopti. Ishga chiqmaganimga. Yusufxon ketdimi? Ishga kuzatib yubordim. Yaxshi. Unda bugun biz ham kasalxonaga borib kelamiz-a? Kasalxonaga? Bir yaxshi doktor topib qo'ygandim. Surishtirdim. Ishonchli ekan. Shunga tajribasi ham yaxshi ekan. Borib, ko'rinib, bir muolajalaridan o'tib kelsak-a? Nima dedingiz? Xo'p, oyijon, siz nima desiz shu? Unda siz kiyimlaringizni almashtirib chiqing, men ham almashtiraman. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Telefoningiz qolib ketdi. Ey, yo'q, amaki. Nima gap tushunmaysiz? Eshit, meni eshitgin. Bo'ldi, qidirmagin shuni. Qidiraman, topaman baribir. Shunchalik ham bag'ring toshmi, Usmon? Sen ham odammisan? Shu bechora go'dayni qiynalishini xohlaysanmi? Yo. Hozir qiynalyapti. Ota-onasi bilan qiynalmaydi, ota-onasi bilan bo'lsa. Siz onasi bo'la olmaysiz baribir. Onasi bo'la olmasam ham otasi bo'la olaman. Jiyan. Usmon. Jiyan. Yalinaman, meni ham chunki. Bu savobdan meni mahrum qilmagin. Bilasanmi, men bolaligimni orzu qilardim. Yetim bola asrab savob qilaman deb. Orzuim endi ushalganda. Orzuimdan ayirmagin. Iltimos, Usmon. Bolani ota-onasidan o'g'irlab kelib, savob qilaman deb niyat qilarmidingiz? O'zi yoshlikdan niyatingiz suv bo'lgan ekan, amaki. Usmon. Ko'chadan topib olganman. Nega tushunmaysan? O'g'irlab olib kelgansiz. Yolg'on gapiryapsiz-ku. Ko'yingiz aytib turibdi. Yolg'on gapirmayapman, Usmon. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsam, oyog'im sinsin. Unaqa demang, tag'in sinib qolmasin oyog'ingiz. Keyin ishlamaysiz yana. Bo'ldi, turing. Usmon. Yig'lamang. Meni yig'latding. Bo'pti, amaki. Men siz uchundim. Rahmat. Lekin baribir bolani uydagilarni topaman. Usmon! Usmon! Voy maras. Ishonmadi ya. Nima qilsam ekan buni? O'ldirib yuborsam ekan bu bolani. Davrondan ham pul olaman. Moshinasi ham menga qoladi. Hech bo'lmaganda oyog'ini sindirish kerak. Sekin, sekin, sekin. Nima bu? Hech kim ko'rinmaydimi, Bahrom aka? Menimcha Davron ichkarida bo'lsa kerak, otxonada bo'lsa kerak. Ketdingmi? Bo'pti, yur. Yuring. Tezroq yurmaysizmi? Yuring, yuring. Aka, shukrlar ham boshingizda bormidi? Bir hassaga tayanib qoldingiz, qo'lga tayanib qoldingizmi endi? Sen ko'p gapirmasdan eshikni och. Xo'p, xo'p. Faqat tezroq kelavering. Berda endi qanaqa o'tasiz? Sakrab o'tasizmi? O'zim bilaman qanaqa o'tish. O'ting, o'ting. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz?
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'ran yaxshimisan? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, Tohir, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat o'zingizga. Rahmat. Ha, bu oyog'ingiz to'liq tuzalmasdan chiqib olibsiz. Endi yurib turgan odam uyda o'tiraversa zerikib ketar ekan. Keyin fermaga ancha o'rganib qolman. Bahrom aka, siz hozir oyog'ingizni davolating. Chunki siz bilan hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Yaxshilab tuzalib olsangiz, men o'zim sizni chaqiraman. Tushunarli. Ungacha uyda bo'lib turing. Xo'p. Davron. Hujjatlar hammasi ofisda. Ko'rib turibsan. Fermada hech narsani o'zgartirganim yo'q. Mayli. Hozir bu narsalar ko'nglimga sig'maydi. Bu muammolarni keyin hal qilamiz. Tushunarli. Agar yo'q demasang, ikkalamiz bir fermani aylansak. Yuring. Tohir, zalga boryapman. Shug'ullanyapman. Bares bo'lib qopsiz-u? Ha, yondan qaragin, Jekchanga o'xshaymanmi? Uka, endi bitta jamoadamiz. Qani ketdik, yur. Oy, oyog'im og'rib ketgan ekan. Har doim shu kasalxonaga borib, shu doktor bilan uchrashasiz. Boshqa joyga borish yo'q. O'z boshimchalik qilib yana bir nimalarni boshlab yurmang. Endi meni nazoratimda bo'lasiz. Dori-darmonlaringizni ham o'zim kuzatib turaman. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Shifokorlarni aytganini qilib tursak bo'ldi. Rahmat ojam. Yaxshiyam. Xudo asradi. Ano ichgan dorilaringiz ta'sir qilmabdi. Xudoga shukr. Kecha yana keluvdi. Kim keluvdi? Shahlo. Tushunmadim. Shuncha ishdan keyin siz yana shu Shahlo bilan uchrashyapsizmi? Men sizga necha marta aytdim? Nega gapni tushunmayapsiz-a? Dorixonaga chiqdim. Majbur yo'lda ko'rishib qoldim. Bir narsalarni tushuntirmoqchi bo'ldi. Lekin men uni eshitganim yo'q. Qaytib yubordim. Yaxshi qipsiz. Qaytib bu qizni ismini ham tilingizga olmang. Bo'ldi, bizdan daf bo'lsin. O'sha yerlarda yurursin. Siz o'tirib turing, men hujjatlarimni olib chiqay, keyin uyga ketamiz. Oyjonim kutib qolgandirlar. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum. G'ard aka, yuklarni gaplashib keldim. Tez orada javobini aytarkan. Alo. Adxon, aytgan narsalaringiz ertaga kechib aytib boradi. Juda yaxshi. Rahmat. Mana javobini ham aytdi. Demak, ertaga kechda hamma yukni jo'natib yuborishar ekan. Qayerda aka? Eshityapsizmi? Eshitdim. Tinchlikmi? Nimanidir o'ylab qoldingiz? Azizni
bechora o'g'lim tug'ilibdi-ki. Hali bir tuzuqroq kunam ko'rmadi. Bilasan, faqat shu dard bilan olishadi. Uni bu og'irliklarini ko'rib yuragim ezilib ketyapti. Menga eng alam qilayotgani qo'limdan hech narsa kelmaydi. Puliz bor, shuncha mol davlatingiz bor. Shunday bo'lib turib ham inson zoti ojiz bo'lib qoladigan vaqtlari ham bo'lar ekan. Bilasan, Madi, hayot qiziq ekan. Azizni hech kimga ziyoni tegmaydi. Hech kim bilan ishi yo'q. O'z dardi bilan. Lekin eng yomoni, hamma uni yomon ko'radi. Hayotda shunday insonlar bor. Ularni darsidan kun yo'q. Begunoh odamlarni qiynaydi. Hech kimga kun berishmaydi. Lekin hamma u insonlarni yaxshi ko'rishadi. Qiziq. Nega shunaqa ekan? Shunaqa ekan-da. Mayli, qo'yavering. Yaxshi bo'ladi. Yur. Seni bir joyga olib borib kelaman. Bo'la qoling. Nazoko topa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Bu yerda nima qilib yuribsiz? Siz chaqirganmidingiz? Yo'q, oyijon. Nazoko topa, men o'zim keldim. O'tgan safarga aytgan gaplarimni o'ylab ko'rdingizmi? Yordam bering, iltimos. Qiynalib ketdim juda. Jahlo. Gapimni eshiting. Men sizga o'tgan safar o'ylab ko'raman dedimmi? Demadim-a? Bo'ldi. Endi kelmang. Biz shoshib turgandik. Ketdik. Aziz, o'g'lim, yaxshimisan? Aynan ay. Zerikmayapsanmi? Qara, kim keldi? Tanish. Bu Adham akang. Tez-tez kelib turadi-da. Adham akang-chi, judayam yaxshi odam. Ha? Bu senga aytgan o'g'lim aziz. Men o'g'lim bilan faxrlanaman. Ha, o'g'lim. Sen bilen faxrlanaman. Bilasan o. Yaxshiyam. Sen borsan. Men bo'lmasam nima qilardim. Ha, bolam.
Qayerda ekanman, tashqarda bo'laman. Zerikmayapsan bu o'g'lim? O'ying ovqatingni berdimi? Ay. Och qolmagin bolam. Och qolmagin. Shirin shirin ovqatlarni aytaman. Olib keladi senga. Men hozir kelaman. Atqa makanni kuzatib kelay, xo'p o'g'lim? Kelaman, ikkalamiz maza qilib o'ynaymiz. Xo'pmi? Atqa chiqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, Erkatoy? Dadang yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bilsang agar, men dadangni hurmat qilaman. Lekin seni qilib yurgan ishlaring otangni obro'siga umuman to'g'ri kelmaydi. Nima ish qilibman? Nima ish qilganingni o'zing yaxshi bilasan. Agar ana u Sardor bilan bo'lgan ishlarni aytayotgan bo'lsangiz, uni kelishdi-ku. Ularni kelishdi, gaplashdi, hammasini o'zi bilan hal qilib oldingiz. Yana nima xohlaysiz mendan? Bu ishlarga sen kimni sinisini aralashtirib qo'yganingni bilasanmi? Kimni sinisi ekan? Meni sinim. Nima bo'pti siningiz bo'lsa? O'zlari ham vaqtida pulni bermadi-yu. Ey. Bo'yinni buzgansan. Men bu ishlarga aralashganim yo'q. Hammasini Sardor qilgan. Faqat pul berganman xolos. Aralashmagan bo'lsang, oxirgacha aralashma. Maraz. Endi bir kamim. Sani de qayoqdagi insonlarga yanlishim qoluvdimi? O'zimdan kichkina odamlarni oldiga borib gapirishim qoluvdimi? Shunaqa ham bola bo'lasanmi, nonko'r? Men senga qancha sharoit qilib berdim? Sharoit qilib bergan bo'lsangiz, foydalanyapman-u. Ishlayapman-u meni. Sudxo'rlik ish emas. Sudxo'rlikni ish deb yuribsanmi hali? Nima dada, o'zingiz ham shu ishni qilasiz-ku, menga mumkin emasmi? Umaras. Men qiladigan bo'lsam, oxirini o'ylab qilaman. Bilib qilaman. Sanga o'xshab bo'lar bo'lmas ishlarni qilmayman. Agar bormaganimda, o'ldirib yuborsa nima bo'lardi? Ana o'lmadim-ku dada. Nimaga vahoma qilasiz? Otam bo'lgandan keyin borasiz. O bola. O'zingga kel.
Oğlumun kafasını doldurma. Oğlum sen. Bundama yapma. Bunda kaybolmuşlarını yıkıştır. Man sanki. Sardor bilen yürüme dekandı. Lekin sen ne makıldın? Sardor bilen yürüdün. Mana Sardor'un indi yok. İşi bitti, ketti. Muammoga o'zing qolding. Agar yana seni orqangdan shunaqa muammoga tushadigan bo'lsam, o bola, ayab o'tirmayman. Bilib qo'y. Nora, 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 nima bo'ldi? Nora, o'zingizga keling. Nora, Nora, qo'rqitmang meni. Nora, sizga nima bo'ldi? Bola, Milonni olib keldingizmi? Nora, topaman. Qayerdan bo'lmasin topib kelaman. Faqat meni qo'rqitmang. Siz yonimda bo'lishingiz kerak. Qarang, sizni ko'rsa nuqul yig'laydi. Nimaga? Ay mani jonim, ay asalim. Endi men unga qanaqa yaxshilik qilganimni bilmaydi. Ey bola! Ben seni kutkardım. Köçede yatıyordun. Kana hazır, kana kız zor şeraitte şey yapsan. Onen var, oten var, open var. Sen tel barakı, aken var. Kaşası tu gap kaptı. Bar mı ap geliş geri? Kaşası? Hı. Ama ap giden kaşı var o. Osman ap giden kaşı tu geldi. Siz ap giden isturup da haliye. O şeyi berur. Yo, bu miydi? Onu yeme yaptı. Fakat Osman abi gelin kaşanı yiyipti. Vay maras. 100 milli kaşayı görgatıp koydum bunu. Hayında kımmat bugenden giyin yakşı bola dedi. Bu cekobiydi bu. Kuttu siz gökşege. O kat hor. Bopte, anu mali grubanı ben gekip veresem. Hop. Bugün Osman yaydı hemen. Kaşı abi geledi. Bopte. Kan, turin, turin. Bopte dedesi uzis durup barıp kaşı abi gelin. Boring, boring, boring. Hazır Osman'a git hemen. Boring. Ay mani canım, ay asalım. Mayli, mayli, ben gittim bu. Boldu, boldu. Hayır, hayır, hayır. Hazır karşı hop geledilen. Karşı yiysen, hop mu? Mazza kılıp karşı yiyemiz. Gaping bor edi. Ko'p vaqtingni olmayman. Menga bergan mashinang pastda turibdi. Kalit o'zida. Keyin ana u ishga deb bergan pullaring ham ichida turibdi. Menga sani bir so'm haqqing kerak emas. G'ayrat boy.
Men ishxonamni o'zgartirmoqchiman. Uyimdagilar ham rozi bo'lishdi. Endi uyimizga yaqin kasalxonaga o'tyapman. Adham aka, eshityapsizmi? Sizga gapiryapman. Eshityapman. Xayolingiz qayerda? Yoki boshqa qizlarni o'ylayapsizmi? Kecha bir joyga borgandim. Uchrashuvgami? Yo. Bir bolani ko'rdim. Bu bolani ko'rdim-u. Menda qanaqadir bir taassurot paydo bo'ldi. Nimaga? Qanaqa bola o'zi? Nogiron bola. Tug'ma nogiron. Yura olmaydi. Hech narsani o'z qo'li bilan ushlay olmaydi. Ovqatdan olmaydi. Hatto ki gapira olmaydi. Men shu bolada shukr qilishni angladim. Nogiron bo'lsa ham hayotidan mamnun. Xursand. Asosiysi mehrni his qila oladi. To'rt muchamiz sog' bo'lsa ham kimgadir yaxshilik qila olmaymiz. Qo'limizdan faqat yomonlik qilish keladi. Shukr qilish uyoqda tursin. Qo'l hayotdan nolaymiz. Mani hayron qoldirgan narsa farzandi nogiron bo'lsa ham ota-onasi bolasiga shunaqa mehribon. Yeru ko'kka ishonmaydi. Bu ham menimcha baxt. Baxt. Ko'rdingizmi Adham aka? Har qanday ota-ona ham farzandim deydi. Siz bo'lsa nuqul qaysarlik qilasiz. Qarang. Hatto hamma narsa sizni otangizni qidirishingizni xohlayapti. Bir marta qidirib ko'ring. Joanam. Qo'g'irchog'im o'zim. Kim san tashab ketibdi ko'chaga? Shuna shirin bolani kim tashab ketdi? Ha? Shunaqa ham ona bo'ladimi? Shirin toyim. Insob bersin bunaqa onalarga. Oy jonim mening. Oy asalim. Ana endi biz senga qaraymiz. Hali katta bola bo'lasan. Ana, jinro akasi keldi. Ali, pişt, ke, çakın, çakıp koy. Mana. Ana. Ama kim mi? Ali deyip ismi koyu geldi, karı. Uzlar gibi maslar. Soraşıp koy. Yakşı de. Çak, ana. Demek ki telefonu Sudan'a gibi bir koy değil? Bir koy yanım yok. Uzağı oldu. Avaldımış. Sen, şunda telefonu bir koy değil, adam sende. Sovg'a qilsan-ku? Yo. Bu nima degani? Qayerdan sovg'a qo'raman men unga? O'zi aytdi. Sovg'a qildi menga. Kerak emas desam majburlab tashab ketdi menga, dedi. O'shaning uchun olgan ekansan-da? Menga bergin kelmadi-a? Qizg'onchiqsan. U seni aldagan. Ichamde. Xudo biladi, o'zing aldab yuribsan meni.
yaxshi ko'rib qo'yganmisan? Bu nima degani, Shahrizoda? O'shani ko'rsang, ko'zlaring boshqacha bo'lib ketadi-yu. Mani qizg'onayapsanmi? Nima? Jinnimisan? Toming ketgan Usmon. Kelib-kelib seni qizg'onamanmi? Telefonni qizg'onyapman. 15 millionli telefon. Mayli. Shunaqa. Ali. Yalmoq telefon berib yuboribdi akasi. Jinni. Bolani oldi unaqa gaplarni gapirmaydi. Ha? Katta bo'lsa senga o'xshab qoladimi? Menga o'xshasa yaxshi-yu. Amakimga o'xshab qolmasin. O'g'ri. Barbar ishonmayman lekin Shahrizoda. Bolani onasini topish kerak. Tashab ketgan deyishdi Usmon. Nima qilasan o'zingni ham bolani sarson qilib? Buni shirinligini qara. Uyimizda qolsa nima qildik? Yomonmi? Yo'q, yaxshi, qolsa. Lekin shirin bolani seni dadang o'g'irlab kelgandi, to'g'rimi? Hechamdi. Hozir unaqalar ko'payib ketgan. Amakimda kelam. Bolasini ko'chaga tashlab ketadiganlar. Mayli. Undan ko'ra ko'p gapirmasdan tur, g'izillab borib kashasini olib kel. Tagligi ham qolmabdi. Voy, bo'pti. Ali, bor endigi. Men hammasini olib keraman-a. Kashasini olib kelaman, tagligini olib kelaman. Bu opachining gaplariga quloq solma. Xo'p. O'z yomon qiz. Chandi. Bu oiladagilar yomon. Siz ham shu oiladasiz, yaxshi yigit. Men yaxshiman. Amakim baribir olib kelmaydilar. Men o'zim olib keraman Ali. Olib kelib bitta ko'taray. Ke. Ana, ke. Akiga boramizmi? Ana, ana. Xayr qilib qo'y, magazinga chiqib. Xayr, xayr, xayr. Aliga kashilari bilan o'nchoq beraman. Kamroq olib chiq ko'chaga. Ko'z tep qolmasin. Ota-onasi ko'rib qolmasin deb qo'rqyapsanmi? Obbo. Xayr qilib qo'y. Xayr, xayr. Xayr, xayr. Ana, ketdi. Ey jonim. Rahmat aka. Bo'pti. Sen bunaqa narsalarni o'ylab xafa bo'lib yurmagan. Xo'p. Erkak kishining boshida bunaqa narsalar bo'lib turadi. Xo'p. Sen ham qop katta bola bo'lib qolding. Hozir kirib uydagilarga hech narsa dema. Buvimga ular eshitsalar siqilib qoladi. Xo'p. Xo'p. Bo'pti. Aytmayman uydagilarga. Xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Mayli, rahmat aka. Assalomu alaykum, bujon. Va alaykum assalom. Oy yigit. Oy yigit. Qani bu yoqqa kelinchi? Qo'y somkani anetga. O'tir. Qayerdan kelyapsiz? O'rtoqlarim bilan alangandik. Ne yolg'on gapirasan? Menga Melisa xonadan telefon qilishdi. Nima yemirsaga tushib yuribsan? Seni Jamshid olib keldim axir. Men yubordim Jamshidni borib olib kelgin deb. Qattan bildingiz bu jon? Menga Melisalar telefon qildi. Ye? Nima ishlar qilib yuribsan o'zi? Qani menga aytkinchi? To'g'risini ayt faqat, to'g'risini ayt. Bu jon, telefon olmoqchi edim. Shunga bozorga chiqib, o'zimni xarajatlarimga 3-4 so'm pul topay degandim. Qanaqa bozor? Qanaqa telefon? Shu yoshingda o'zingcha o'ylagansan-da, pul ishlab telefon olaman deb. A bizga aytsang bo'ladi-ku. Opangga ayt, menga ayt. Olib beramiz o'sha telefon ulgurdi senga. Sani deb qancha xavotir olganimizni bilasanmi? Bu Melisaga tushish yaxshi narsa emas, yomon narsa. Menga qara. Agar yana bir marta bozorga tushib, Melisaga tushadigan bo'lsang, endichi bizdan xafa bo'lmaysan. Uydan chiqmaydigan qilib qo'yamiz, o'tirasan uyda. Xo'p, bu jon, kechiringlar. Yo'q, o'zingiz nima qilganingni? Ha,
Çündüm. İkinci bu işte kımayın. Ne maksın? Buru bilmedi bu oylamayın. Ben hemen narsanı bilemem. Çündüğü mü? Ha bu can. Geçir ile. Başı kaytar mıydı? Kimini almıştır. O katini ye. Hop, uzur. Tövbe. Hiç bana düşüngeni yok. Buldu. Yetip geldiniz. Davron sizi otadı. Uyga bormay, olasız. Qanday qutulsa mikin bundan? O'ldirib yuborsa mikin? O'lim tilamasang ham. O'z hayotdan to'yib boryapti. Sani toming ketganmi? Miya zamikani bo'lib qolganmi? Bo'l, ket. Ket. Mendasin kullasın yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtaç kılmasın Ahirgi bir günlük umurin kalsa ham Hayatta hiç kimge künin kalmasın Siz mina sabır bilen erişken baktımsız Keltik esekke kanaat birse O'zin ajdar haman deb o'ylarken Hayatta hiç kimge künin kalmasın Kimlerdir nan verip küsatmağı var Koksinge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nan verip küsatmağı var İkinci bu yakka kademini basma Senge elin Davron Opam Yordan bir olmaydı Biz reymeyki Sen kimidin diye Buzletmağı var Hayatta hiç kimge Künin kalmasın O'zin bergani qimmat bo'ladi Voyoki bermasa hikmat bo'ladi Manda sin bergani minnat bo'ladi Hayotda hech kimga kuning qolmasin Senga ham vaqt kulib boqsa agar asta Men odam qilganman deydi bir pasta Do'skinam ba'zilar shunday pasta Otanga yetib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Yo'qol. Bu yo'ldan qayt. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yetqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga Künin kalmasın.